Yakal. Kaçı? Kaçı? Bunu kaçı? Bana arka yazan. Bette de toptaylan ki ne? Alıs. Mal gamı. Kimdiki? Arkası göz Ümitçi. Ümitçi arkası göz. Ağzımız var aka. Arkası göz mü? Ben bu oddiy bulutun ki bu. Hammasi yana asosan. Hop. 88 mana yozyaptimi bu Umid yozyaptimi 263 bu 263 nechta ovoz qani nimaga kimga 69 ta Samat akaga xo'p 54 ta Sarvarga buzilganmi sanaydi 13 ta 20 ta buzilgan o'shda yana ham takror sanab mana buzilgan yo'q balki adashgan bo'lsin mana hokimiyatda o'kidasizmi Sarvar aka mana ikkita belgi qo'yaverganda bittani o'g'li lekin bitta o'zimgina o'tmaydi bir ay o'tmaydi da bir ay bo'yicha qilish kerak действительно bir ay lekin mana ikkovga qo'ymaydi yo'q yo'q bo'lmaydi действительно bir ay buni chiqaring buni pastga tashlangda tashlangda option o'qing yirmi uchta bırak bırak Samat raisga ochiq qanov bo'lsa saylov jarayoni mana yakuniy qismiga keldik hammaga mana natijalarni e'lon qilamiz natijalar mana buzilgan byulletenlar soni mana sanoq komissiyasi tasdiqlayapti 23 dona buzilgan toppa to'g'ri Almardonov Samat domlaga berilyapti ovoz 269 dona toppa to'g'ri Nazarov Sarvar akamizga berilyapti 54 dona ovoz berilyapti tushunarlimi toppa to'g'ri mana saylov bo'yicha mana sanoq komissiyasi o'zlari sanadlari shu ma'lumotni tasdiqlaysiz shu bo'yicha dalolatnoma protokolga tushirasiz buni dalolatnomaga imzo qo'yib berasiz toppa to'g'ri toppa to'g'ri hech qanaqa tanish bilish bo'lgani yo'q haqiqat ikkalasi haqiqat hech qanday hech bir biridan mana saylovdan noroziligimiz ham bor buni o'zimiz keyin kelisha olamiz valla men murojaat qilishim aha endi gapir gapir Sarvarjon gapir olishga haqqim bo'lsa kerak albatta saylov boshiga buzilishiga hokimiyatni aybi bor nima uchun buni o'zimiz bilamiz keyin gaplashamiz nima yo ochiq aytish kerak nima el ichida Sarvarjon ochiq aytish kerak uni el yig'ildi el yig'ilgan paytda ochiq aytish kerak ochiq aytish kerak Sarvarjon haqiqat faqat joy joyiga ketdi hammaga omin sog'lik omonlikka bo'lsin Alloh akbar Samat aka sizga omadni bersin siz raissiz sizga omad Sarvarjon yordamchi bo'lasan tushundingmi